Assalomu alaykum, hurmatli tadqiqotchilar, hurmatli ilmiy izlanuvchilar. Shaxsiy kanalimda so'nggi vaqtlarda o'z tadqiqotimga doir u tadqiqotimni qanday amalga oshirdim va maqolani qanday shakllantirdim, statistik tahlillarni, ekonometrik tahlillarni qanday amalga oshirdim va hokazo jarayonlarga doir amaliy qo'llanmalar taqdim etib kelyapman va hozirgi video qo'llanma, demak, jurnalga yuborishga tayyorlab qo'ygan manuskript deyiladi. Ya'ni shu maqolamni plagiatini tekshiramiz. Bunda ham antiplag.uz platformasi orqali tekshiramiz va shundan keyin Quillbot platformasi orqali ham tekshirib ko'ramiz. Bunda antiplag.uz platformasidan boshidan qanday tekshirishni ko'rsataman. Ba'zi bir yangi tadqiqotchilarimiz balkim hali mutlaqo foydalanmagan bo'lishlari mumkin, lekin bir ma'lumot, bu tizimdan allaqachon man ro'yxatdan o'tganman, shuning uchun bu yerda login parollarim allaqachon saqlangan. Hozir faqat hisobni to'ldirib, kartam orqali hisobni to'ldirib va o'sha maqolamni tekshirish uchun yuklayman. Undan keyin Quillbot'ni tekshirib ko'ramiz. Hisobni to'ldirishni bosamiz. Bu yerda summalar yozilgan, yoki click yoki payme. Payme'ni ma'qul ko'raman. Kodni yozamiz. 766 231. Yana plagiatga tekshirishga o'tamiz va bu yerda hujjat tekshirishni bosamiz. Bu yerda hujjat nomi maqola. Hujjat turi o'zi maqola deb beramiz unda. Hujjatni tanlang bo'limi orqali maqolamizni belgilaymiz. Yuklash tugallandi va tekshirishni bosamiz. Bu jarayon ko'p vaqt ketadi. Bundan oldin ham bu maqolamni 19-aprel kuni tekshirib ko'rgan ekanman va demak, aniqlangan kamchiliklari bo'yicha bir nechta tuzatishlarni kiritganman. Hozir ham bu bir necha daqiqa amalga davomida tekshiriladi. AI bunda endi Quillbot platformasi orqali ham tekshirib ko'ramiz. Bunda Quillbot platformasida plagiat tekshirish bo'limi bor. Bo'limiga o'tganimizda va mana bu yerda upload dokumentni bosib, tayyorlab qo'ygan manuskriptimizni belgilab, platforma orqali tekshirib ko'rishimiz ham mumkin. Albatta, bunda farq bo'ladi. Bunisi masalan antiplag.uz mahalliy platforma, bu xorijiy platforma va bunga biz tayanib qola olmaymiz. Masalan, plagiat 0% chiqyapti yoki hozir antiplag.uzdan ham nechadir foiz chiqadi. Plagiat yoki originallik ko'rsatkichlari. Originallik ko'rsatkichlariga e'tibor berishimiz kerak bo'ladi. Masalan, xalqaro jurnallar 85-90% atrofida originallik so'raydi. Albatta, bu yuqori kvartilli jurnallarga, umuman kvartilli jurnallarga ham bog'liq. Birinchi, ikkinchi kvartil jurnallari 85-90 shu atrofida. Agar bizda masalan antiplag.uzda tekshirganimizda yoki bu platforma yoki boshqa platformada tekshirganimizda 85% agar originallik chiqqan bo'lsa, yana bir 5-6% ustida ishlab 90-91-92 atrofida kamida originallikni ta'minlagan holda xalqaro jurnalga yuborsak maqsadga muvofiq bo'ladi. Xo'p, bunga bir necha daqiqa ketadi. Keling, ungacha plagiat haqida gaplashsak.
plagiat haqida. Plagiat turlari bor. To'liq ko'chirish bor, mozaika plagiat bor, o'z-o'ziga iqtibos berish, o'z-o'ziga plagiat turlari bor. Umuman plagiat bu boshqa muallifning ilmiy g'oyasi, matni yoki natijasi, manbasini ko'rsatmasdan o'z nomidan taqdim etish hisoblanadi. Ilmiy faoliyatda bu akademik halollik buzilishi hisoblanadi. Jurnallar tomonidan eng jiddiy etik xato sifatida qabul qilinadi. Natija deb aytolmaymiz, oqibat sifatida maqola desk reject bo'ladi, ya'ni qaysiki muharrir hali taqrizga ketmasdan turib, taqrizchilarga maqola bormasdan turib, muharrirni o'zi desk reject qiladi. Desk check jarayoni natijasida yoki retraction bo'lishi mumkin. Retraction statusi bu maqola qabul qilinib, chop etilib va hatto Scopus va Web of Science bazalarida indekslangandan keyin va hatto oradan yillar o'tgandan keyin aniqlanadi. Demak, maqola yozilish jarayonida yoki tadqiqot amalga oshirgan jarayonida qandaydir xatoliklar yoki umuman plagiatga tegishli xatoliklar aniqlangandan keyin retraction e'lon qilinishi mumkin. Bu hatto yillar o'tgandan keyin ham e'lon qilinadi. Va bu albatta akademik obro'ga zarar keltiradi, chunki bu universitetni profilida ham o'tiradi. Retraction statusi muallifni profilida ham o'tiradi, mamlakatni profilida ham va jurnalni profilida ham va saytida ham bu retraction statusi ko'rinadi. Demak, biz qaysi manbadan foydalansak, albatta unga iqtibos berishimiz kerak. O'zimiz ilgari yaratgan manbadan foydalangan bo'lsak ham, o'zimiz dissertatsiyamiz, avtoreferatimiz, maqolamizdan va hokazo ilmiy ishlarimizdan foydalangan bo'lsak ham, albatta iqtibos berishimiz kerak. Demak, to'liq plagiat bor, mozaika plagiat va self plagiat bor. To'liq plagiat bu eng og'iri. Bunda matnni to'liq shunday kimnidir matnini shunday to'liq maqolamizga, dissertatsiyamizga ko'chiramiz va iqtibos bermaymiz. Bu o'sha to'liq plagiat va eng og'ir hisoblanadi. Keyin mozaika plagiat bor. Turli xil manbalardan olishimiz mumkin, olinadi. Gaplarni o'zgartirib olishadi yoki qaysidir so'zlarni sinonim qilib almashtirishadi. Lekin o'zi umuman o'sha struktura saqlanadi. O'sha qaysidir bir tadqiqotchini xulosasini yoki topilmasini olayotgan bo'lsak, shuni tartibi saqlanadi. Demak, bunda ko'pchilik o'ylaydiki, men parafrez qildim va bu meni endi gapim, meni so'zim. Yo'q. To'liq parafrez qilasizmi, qisman parafrez qilasizmi? U siz kimnidir manbasidan oldingizmi, topilma, xulosa, fikrlar unikimi? Demak, iqtibos berishimiz kerak bo'ladi. Keyingisi o'z-o'zimizga iqtibos, self plagiat. Sun'iy oshirish bor tadqiqotchilar orasida. H-index ko'rsatkichini oshirish maqsadida, demak, o'z-o'ziga iqtibos berish holatlari ko'p uchrayapti. Bunda ham o'zini me'yori bor. Bitta maqolangizda deylik 50 ta referensiz bo'limingizda 50 ta maqola bo'ladigan bo'lsa, bir 50 ta maqoladan shu 5-10% atrofida bo'lish kerak. Shunda ham 5-10% bo'lgani bilan 5 tagacha iqtibos bersam bo'ladi emas. Iloji boricha ko'p berish kerak emas. 2 ta, 3 ta o'z-o'ziga iqtibos. Universitetga iqtibos berishda ham demak bir 20-25% dan oshib ketish kerak emas. Demak, albatta o'zimizni yaratgan oldingi manbadan foydalanganimizda albatta iqtibos berishimiz kerak. Parafrez qilsak ham, qilmasak ham iqtibos berishimiz kerak bo'ladi. Demak, muhim xulosa bunda har qanday olingan fikr manba bilan berilishi kerak. Parafrez bu oddiy so'z almashtirish emas. Baribir parafrez qilganda ham iqtibos beramiz va o'z ishimizni qayta foydalanganimizda ham iqtibos beramiz. Demak, bu submission, ya'ni maqolamizni yuborganimizdan keyin jurnal tomonidan o'sha maqolamizni desk check jarayonida tekshiriladi va jurnalni mualliflar uchun ko'rsatmalarida bu talab aniq qo'yilgan. Demak, plagiatdan qochish bu faqat texnik masala emas, balki ilmiy halollik masalasi hisoblanadi. Xo'sh, mana natija chiqdi. Deyarli 91%. Deyarli 91%. Faqat qarang. O'ziga o'zi iqtibos, self plagiat 0, lekin mana bu iqtiboslarni negadir antiplag.uz iqtiboslarni hisoblamaydi. Bu nima degani? Mana bu o'zlashtirishni ichida iqtiboslar ham bor. Bu shunday so'z jumlalariki, bu so'z jumlasini deyarli ko'pchiligimiz ishlatamiz va
umumiy qo'llaniladigan so'zlar bo'lib ketganda, introductionda ham qo'llanishimiz mumkin, literature reviewda ham, discussionda ham yoki boshqa umuman. Hatto masalan gapirayotgan gapimizda ham bir xil jumlalar bo'ladi-ku. Masalan, 3-jadval shu haqda ma'lumot beradiki, masalan, table 3 provides yoki table 3 shows, masalan, shunga o'xshagan so'zlardan foydalanamiz. Uni hatto shu kabi qo'llanmalar ham borda. Har bitta maqolani, har bitta o'sha introduction, literature review va hokazo bo'limlarida qo'llanish mumkin bo'lgan, umumiy qo'llanish mumkin bo'lgan ilmiy jumlalar borda. Uni men ham ishlataman, siz ham yoki boshqa tadqiqotchi ham ishlatadi. Bular bir xil jumlalar. Ana o'shalarning foizini iqtiboslarga hisoblash kerak o'zi odatda plagiat tekshiruvda. Ana shunday kabi jumlalar iqtiboslar nimasida o'tirish kerak bo'limida. Shunda mana bu o'zlashtirish kamayadi. Bunda o'tiradi va bu plagiatga hisoblanmaydi, hisoblanishi kerak emas o'zi aslida. Mana bu o'zlashtirish, 9% o'zlashtirish bu asosan demak introductionda, literature reviewda va discussionda mana shu 3 ta bo'limda biz o'sha demak o'zimiz topilmalarimizni oldingi topilmalar bilan solishtirganmiz. Umuman o'sha tadqiqotimizni dolzarbligini, ahamiyatini ochib berganimizda va bu mavzudagi tadqiqotlar oldin ilgari bo'lgan, qachon bo'lgan, qayerda bo'lgan, qaysi metodologiyada bo'lgan, qanday bo'shliqlar bo'lgan o'sha paytda va hokazo ma'lumotlarni yetkazayotganimizda, demak adabiyotlarni sharh qilamiz. Demak o'zi umuman tadqiqotni boshlashdan oldin, maqolani boshlashdan oldin yana ko'paytiramiz va shuning uchun umuman maqolamizni boyitish uchun boshqa manbalardan ma'lumotlar keltirganimizda iqtibos berib keltirganimni ko'rsatkichi bu. Iqtibos berib keltirganimni ko'rsatkichi. Lekin buni ichida mana bu iqtiboslar ham o'tiribdi. O'zi aslida plagiat, ya'ni o'zi plagiat hisoblanmaydi. Hurmatli tadqiqotchilar, bir narsani aytib o'tsam, boshqa manbadan foydalandik, topilmasini, xulosasini parafrez qilib olib kirdik yoki to'g'ridan-to'g'ri olib kiramiz, faqat qo'sh tirnoq ichida iqtibos beramiz. Bu plagiat emas. Plagiat nima degani? Hozir yuqorida aytdim, olib kiramiz, parafrez qilamiz yoki to'g'ridan-to'g'ri ko'chiramiz, iqtibos bermaymiz. Mana bu plagiat bo'ladi. Biz hozir bu endi plagiat tekshiruvi. Bunda endi hozir mana buni ichida to'liq iqtibos berganlarim hammasi o'tiribdi va mana bu iqtiboslar ham, ya'ni umumiy ko'pchiligimiz qo'llaydigan jumlalar iqtibos deb tarjima qilinadi. Mana bu bo'limda o'tirish kerak o'zi aslida. Xo'p, umumiy 91%. Bunda hozir endi men yana originallikni oshirish bo'yicha yana qo'shimcha izlamayman. Qoniqarli deb, ma'qul deb qabul qilaman. Agar jurnal tomonidan yana tavsiya etilsa, originallikni oshirish bo'yicha menga yana komment berilsa, tavsiya etilsa, unda originallikni oshirish bo'yicha ishlayman. Xo'p, hurmatli tadqiqotchilar, bunda plagiat yo'q deb chiqdi. Mana Quillbotda nimada antiplak.uzda 9% ko'rsatdi. Originallik 91%. Xo'p, hurmatli tadqiqotchilar, bundan keyin hozir yana bitta qo'llanma taqdim etaman. Qaysiki AI ulushini maqolamizni tekshirganimizda, o'zi odatda plagiatni tekshirganimizda AI ulushi ham chiqadi. Bundan oldingi birinchi tekshirganimda 1 oy oldin AI ulushini sahifalarga ko'ra chiqarib bergandi. Baribir xalqaro jurnalga yuborganimizda AI plagiat tekshirganda AI ulushini ham ular ko'rishadi yoki AI ga alohida tekshirishadi. Quillbotdan buni foydalanib tekshirsak bo'ladi va Quillbotdan buni foydalanib tekshirganimda AI ulushini boya mana buni ham birato'la ko'rsatib beraman. AI detector upload files manuskriptimizni belgilaymiz va albatta bu to'g'ri emas, 100% to'g'ri emas, lekin oldindan shuni tekshirib AI ulushini kamaytirib qo'yganimiz yaxshi. Xo'p, 5% AI ulush chiqyapti. Shundan bir taxminan 2-3% referensga to'g'ri keladi. Ya'ni o'sha mana shu maqolamda referens bo'limida bir 50 ta 60 ta adabiyot bo'ladigan bo'lsa, shularga to'g'ri keladi. Chunki men ularni Garvard styledan EPA styleda tayyorlaganman va sun'iy intellekt orqali Garvard stylega o'tkazganman. Shunda baribir sun'iy intellekt ishlagan unda. Qolgan 3%ni matnning ichida ko'rsatyapti, lekin shunda ham mana bu hozir toza ko'rsatayotgani originallik hisoblanadi. Qayerda AI ulushi bor? Mana bu joyda AI ulushi bor, rangli qilib ko'rsatadi. Endi bu joyni yo 2 marta yo 3 marta qayta yozdim. Va afsuski biz qo'llaydigan ayrim usullar gap tuzilishda AI ulushi deb ko'pincha AI ni o'zi chiqarib beradi. Hozir keyingi videoda qaysi holatda biz qo'llagan o'z so'zimiz bilan qo'llagan usullarda AI buni AI deb chiqarib berish haqida ham video tayyorlayman.
Demak, hurmatli tadqiqotchilar, bu hozirgi birinchi video. Demak, jurnalga yuborishga tayyorlagan maqolalarimizni plagiatdan tekshirib oldik. 91% foizligini ko'rdik. Demak, bunda endi 0% chiqaryapmiz.